Barchaga assalomu alaykum. Avtoaksessuar 7 kun kanalimizga xush kelibsiz. Bizga ko'pincha Cobalt avtomobili haydovchilari pulti yo'qolib qolganligi, zapas pult bormi deb murojaat qilishadi. Shu akaxonlar uchun ajoyib taklifimiz bor. Vestage kompaniyasidan Cobalt avtomobili pulti dizayndagi signalizatsiyalarimiz. Buni komplektida kabinet ochib ko'rsatamiz. Komplektida asosiy narsa blok pitaniyasi, miyasi. İkide Cobalt, yangi Cobalt pultlar bor, uşlardan başta bir xil, kopya, lüks kopya, buyon orijinaldan farqi yo'q, og'iridan. Buni kalitlarini ham yasatsangiz bo'ladi. Buni vazifasi ochadi, yopadi, bagajni ochadi va bez yuk holatida ochib yopadi. Zapaskasi ham bir xil. Faqat bu zavodit qilmaydi. Komplektida yana stekerlari, kabellari, ovozini baland past qiladigan shvist dvigateli, pult uchun ikkita Chevrolet emblemasi orqasiga yopishtiriladi. Labovoy oyna uchun diodli datchigi. Charmaga bo'ladi. Buni ovozi ham hali chip-chip emas, kulib-kulib qiladigan yo'g'on chiqadi ovozini. Strukturası. Bu nafaqat Cobalt avtomobiliga, balki boshqa avtomobillarga ham qo'ysa bo'ladi. Bu universal pult. Bizda yana boshqacha dizayndagisi ham bor. Bu Malibu 2 pulti bilan bir xil. Bu ham ochadi, yopadi, bagajni ochadi va bez yuk holatida ishlaydi. Buni ham komplektlari bu bilan bir xil. Kimga kerak bo'lsa, bemalol buyurtma beringlar. Narxini e'lon tagida yozib qoldiraman. Kanalimizdan aslo yiroqlashmang. Barchangizga rahmat do'stlar.